Assalamu alaikum, hurmatli kuzatuvchilar. Bag'at avto savdo kanalini obunachilari, bugun 16 noyabr 2024 yil savdomiz navbatdagi 2010-yil ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobili bo'ldi. Gentra qilib taxlangan mashinamizni Bahodir og'amizga berdik. Nukusda sotildi mashinamiz. Naqd pul bo'ldi aziz yurtdoshlar. 75 million 500 ming so'm pul berdik. Bahodir aka, tabriklaymiz. Yaxshi kunlar, to'ylar xayrli davlatli bo'lsin. Azan aka, kelinglar, olinglar. Mashin. Rahmat sizlarga. Buyursa nasib etsin. Qayrim ko'rim pulni. Bir yakka tabriklaymiz. Buyursin. Bahodir aka, yaxshi kunlar, to'ylar. Shuning kuzatishlaringizni ko'rsatgan mashinamiz 2010-yil ishlab chiqarilgan Lacetti Dial sistemadagi avtomobil. Klassikasi yutqlangan avtomobilimizni nokisa 75 million 500 ming so'm pula berdik. Naqd pul bo'ladi, yurtdoshlar. Metan gazlar ham bor. Normalniy motor qatoy normalniy edi. 187 ming probeg turgan mashinamiz yetib qolsa. Yasangizda shunday chiroyli zo'r sedanlar mashinamiz kerak. Xarid qilaverasizlar. Avtokredit, avtobarter, naqd pul asosida savdolarimiz mavjud. Bag'at avto savdoda xudo xolasa. Sotiladigan mashinangiz bo'lsa, tavsiya qilamiz. Akasangizda sotib berish variantimiz bor. Kelsak, naqd pul asosida xarid qilib olamiz. Mashinamizdan sotib berarak qo'yilib edina. 3 kunmi 4 kunda ichida sotildi bu mashinamiz. Shuning akasangizda qo'yib beringlar. Normalni senada savdo qilib beramiz xudo xolasa. Qilamiz, kelaverasizlar, rahmat. Bag'at avto savdo.